Salam dostlar. Bugün İtalya A seriyasının 18. turundan orun olgan oyunlardan biri Atalanta öz maydonida Genova'nı kabul kıladı. Özbekistan vaqti bilan 22:00'da UzReport telekanalida tomosha qilishingiz mumkin. Genova futbol klubi Fransiyaning Marsel klubidan 30 yoshli yarim himoyachi Kevin Strootman'ı mavsum yakuniga qadar ijaraga oldi. Ushbu yarim himoyachi Kevin bugungi bo'lib o'tadigan o'yinda asos tarkibda maydonga tushishi kutilmoqda. A seriyadagi joyini saqlab qolish uchun kurashishni odat qilgan Genova qutqaruvchi mutaxassis David Ballardini qo'l ostida o'yinlarni qayta tashkil etyapti. Eldor Shomurodov yordamida xavfli hududdan chiqib oldi. Biz muxlislik qilayotgan jamoa 17 ta uchrashuvdan so'ng ochkolar sonunu 14'e yetkazdi. Bugünkü uchrashuvda Shomurodov asosiy tarkibda maydonga tushadi. O'tgan mavsum Rossiya chempionatida to'p surishgan Aleksey va Shomurodov bugün yana to'qnash kelishlari mumkin. Italiya futboliga moslashish bo'yicha Shomurodov ilg'orroq, garchi Aleksey Atalantaga o'tgandan beri Eldordan bitta ko'p gol urgan bo'lsa-da, jamoasining asosiy o'yinchisi aylana olgani yo'q. U hamon moslashish jarayonida. Shomurodov esa Genovaning eng muhim o'yinchisi hisoblanadi. Bu jamoasining aksariyat gollarida bevosita ishtirok etishdan tashqari o'tkir hujum, uyushtirish, raqib hujumini barbod qilish, himoyalanish va yakka kurashlarda ustunligini, tezkorligini ko'rsatib, muxlis va mutaxassislarning yuqori baholariga loyiq ko'rilmoqda. Shu haqda yangiliklarni bizning kanalda kuzatib boring. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying va albatta like bosishni unutmang.